Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni birinchi bora ko'rib turgan kuzatuvchilar. Bugungi dasturimizda Yulduz Usmonova yana boshladimi? O'zbekiston Qirg'izistonga 560 ming dollar yordam jo'natdi. Farg'onada COVID-19 ga chalinganlar yashirilmoqdami? Pandemiya vaqtida dafn marosimlari qay tarzda amalga oshiriladi? Sobiq senator Tohir Bahronov vafot etdi. 2,5 yashar bolani urib o'ldirgan Milliy gvardiya xodimi 19 yilga qamaldi. Shu va shunga o'xshash so'nggi xabarlarni bizning kanalimizda kuzatib boring. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, podcast tugmasini bosishni unutmang. Siz bilan kelgusi daqiqalarda Oysha Masharipova. Ha, aytgancha, videoyimizni kimlargadir foydasi tegishi uchun like bosishni unutmang. O'zbekiston Qirg'izistonga 560 ming dollarlik insonparvarlik yordami jo'natdi. Bu haqda Zamirbek Asqarov ma'lum qildi. Vazirning ma'lum qilishicha, yuk tarkibidan 2000 tonna bug'doy uni, 9500 dona kombinzon, 12 ming dona niqob, 25 ming dona qo'lqop, 500 dona ko'zoynak, 200 dona pirometr va 45 tonna dezinfeksiyalovchi vosita o'rin olgan. Mazkur yordam yuki mamlakat hududlari va sog'liqni saqlash tashkilotlariga tarqatilgan. Farg'ona viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i Odiljon Umarov viloyatda koronavirus bilan kasallanganlarga oid statistika kamaytirib ko'rsatilayotgani to'g'risidagi xabarni asossiz deb atadi. Hech kimga sir emaski, bugungi kunda aholi orasida koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari ortib bormoqda. Shuningdek, infeksiyaga chalinganlar to'g'risidagi statistika yashirilayotgani to'g'risida mishmishlar tarqamoqda. Bu mutlaqo asossiz. Har bir bemor va infeksiyaga chalinishda gumonlanayotgan fuqaro viloyat hokimligi qoshidagi koronavirusga qarshi kurashish shtabi tomonidan tekshirilmoqda. Bu nima uchun amalga oshirilmoqda? Kasallikni qancha erta aniqlasak, infeksiya tarqalishining oldini shuncha tezroq olishimiz mumkin, deydi Odiljon Umarov. Farg'ona viloyatida koronavirus bilan kasallanish bo'yicha birinchi holat 22 mart kuni qayd etilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 2 avgust holati bo'yicha viloyatda kasallar soni 269 kishini tashkil etmoqda. Ularning 255 nafari sog'aygan, bir bemor vafot etgan, hozirda 14 kishi davolanmoqda. Uy sharoitida koronavirusdan davolanayotgan bemorlar statistikasidan Farg'ona viloyati o'rin olmagan. Yaqinda Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyev viloyatda koronavirusga chalingan bemorlar soni 12600 ta zaxira koyka o'rinlar tayyorlab qo'yilganini ma'lum qilgandi. O'zbekiston musulmonlari idorasi pandemiya davrida mayitni, xususan koronavirusdan vafot etgan marhumlarni yuvish, kafallash va dafn etish marosimlari qanday o'tkazilishi borasida tushuntirish berdi. Pandemiya sharoitida, jumladan koronavirusdan vafot etganlarning dafn marosimlarini qanday o'tkazish lozimligi yuzasidan zarur ma'lumotlar berildi. O'zbekiston musulmonlar idorasi ulamolar kengashi a'zosi Mirza Maqsud Alimov ushbu mavzuga bag'ishlangan maxsus video murojaatda ommaviy dafn marosimlari virus tarqalishi uchun qulay fursat ekanini ta'kidlar ekan, ushbu marosimlarda ko'pchilik yig'ilmasligi kerakligini aytib o'tdi. Shuningdek, dafnga kelganlar 1,5 metrlik ijtimoiy masofani saqlashlari, tibbiy niqob, qo'lqop taqishlari, antiseptik vositalar bilan qo'llarini tozalab turishlari kerak bo'ladi. Qo'l berib ko'rishni esa vaqtinchalik tark etish kerak. Mayit tibbiy xavfsizlik choralari ko'rilgan holda yuvilishi lozim, ya'ni g'assol, niqob va qo'lqopda bo'lishi shart. G'usulda ishlatilgan barcha narsalar yoqib yuborilishi lozim. Chelak va boshqa asboblar xlor vositasi yoki boshqa vositalar bilan dezinfeksiya qilinishi lozim. 5-6 soat quyosh ostida quritilishi shart, dedi Mirza Maqsud Alimov. Janoza namozi uzog'i bilan 5-7 daqiqa davom etishi, unda sog'lig'i zaif, yoshi kattalar, yosh bolalar ishtirok etmasligi kerakligi ta'kidlandi. Shuningdek, marakalarni faqat oila davrasida o'tkazish kerakligiga ham to'xtalib o'tildi. Qayd etilishicha, agar tibbiyot xodimlari mayitni qabristonga olib kelishgan bo'lsa, janoza o'sha yerda ado etish kerak. Dafn marosimi odatdagidek amalga oshiriladi. Unda ham iloji boricha kam odam ishtirok etishi lozim. Dafndan keyin esa tezda uyga qaytib, poklanish choralarini ko'rish lozim, dedi musulmonlar idorasi vakili. Buxoro xalqaro aeroporti direktori, sobiq senator Tohir Bahronov vafot etdi. Unga koronavirus tashxisi qo'yilgan edi. Tohir Bahronov 1959 yil 21 aprelda Buxoro shahrida tavallud topgan. 1986 yilda Buxoro davlat pedagogika instituti, 1996 yilda Sankt-Peterburg fuqaro aviatsiyasi akademiyasini sirtdan o'qib tugatgan. Mehnat faoliyatini 1976 yilda Buxoro suv xo'jaligi boshqarmasi kinomexanigi yordamchisi sifatida boshlab, Buxoro Hatb 11 avtokorxonasi haydovchisi, Buxoro aviatriyadining tashish bo'limi dispetcheri,
Buxoro shahar aviaagentligi boshlig'i, Buxoro aeroporti yo'lovchilar tashishini tashkil qilish xizmati boshlig'i, direktor o'rinbosari lavozimlarida ishladi. 1997-yilda Buxoro xalqaro aeroporti DUK direktorligiga tayinlandi. Shuningdek, O'zbekiston Oliy Majlisi deputati, Xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashi deputati, O'zbekiston Oliy Majlisi Senati a'zosi sifatida faoliyat ko'rsatgan. Allohdan bunday sharoitda olib ketmasligini so'radim. Yulduz Usmonova bir necha kun isitmalab yotgani haqida so'zlab berdi. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova shu kunlarda og'ir kasallikni boshdan kechirganini so'zlab berdi. Kasal bo'ldik, lekin vahima qilgim kelmadi. Nima qilaman odamlarning kayfiyatini buzib? Kimdir meni yaxshi ko'radi, kimningdir ko'rishga ko'zi yo'q. Kasal ekanligimni aytib, muxlislarimni xafa qilib, meni xushlamaydiganlarni xursand qilgim kelmadi. Juda qattiq kasal bo'ldim. Sizga yolg'on, menga chin. Alloh doktorning ham yaxshisini yetkazdi, o'zi menga shifoni ham yetkazdi. Koronavirus bo'lmadim, bronxial astma qo'zidi. Vrach menga har doim harakatda bo'lishni, sharp puflashni hamda sodali suv ichishni tayinladi. Bir paytlar avariya bo'lib, qovurg'am singanida sharp puflagandim. Bu o'pkaga ham yaxshi ekan. Kim kasal bo'lsa sharp puflasin. Qiyin, lekin foydali. Lekin o'sha kunlari rosa yig'ladim. Allohimga duo qildim. Shukr shu kunlarga ham, faqat shu kunlarda bunaqa sharoitda olib ketma dedim. To'rtta odam ham kelmayapti-da janozaga. Korona desa qarindoshlar ham kelmayapti. Doktorlar ham kelsa kelmasa, hamma yoqda korona deb tashlayapti. Ko'pchilikda astma bor, ayrimlarda bronxit yoki pnevmoniya. O'zimizni asraylik. Bolalarga muzdek ichimlik, muzqaymoq bermaylik. Konditsioner yoki ventilyator ostida yotmaylik. Ilohim kasallarga shifo bersin. Kasal bo'lmaganlarni bu balo chetlab o'tsin, deydi Yulduz Usmonova. Shuningdek, xonanda pandemiya davrida ayrim haqiqatlarni anglaganini ham aytib o'tdi. Men mana shu pandemiya paytida ancha-muncha aqlimni yig'ishtirib oldim. Menga foyda berdi. Oldin to'g'risi u kerak, bu kerak deb o'ylardim. Aslida insonga ko'p narsa kerakmas ekan. Bizning nafsimiz balo. Odamlarga yomon bo'lib, ular o'lganida bizning ham ruhimiz tushib ketdi-ku. Demak, biz bir-birimizga kerakmiz. Bizning sog'lig'imiz bir-birimizga kerak. Agar siz sog'-salomat, bardam baquvvat bo'lib yursanglar, men ham tinch bo'lar ekanman. Shuni bildim o'zim uchun, deydi Yulduz Usmonova. Samirning zuvalasi qorilganidayoq otasi tashlab ketgandi. Shariy nigoh asosida turmushga chiqqan onasi qappaygan qorni bilan qolaverdi. Turli ma'lumot va mishmishlarga qaramay, ona baribir uni dunyoga keltirdi. Toshkent viloyatining poytaxtga yaqin tumanidan bo'lgan ona bola 2 yilcha goh u qarindoshi, goh bu qarindoshinikida yashadi. So'ng poytaxtga ko'chib, ona ofitsiantlik qilishga tushdi, biroq topgani ijara haqi va enaga pulidan ortmadi. Samirning otasidan aliment undiray desa, buning bir dunyo daxmazasi bor ekan. Avval otalik faktini tasdiqlatib, so'ng bola ta'minoti uchun da'vo qo'zg'ashi mumkinligi tushuntirildiki, shundog'am ahvoli tang ayolda sudma-sud yurishga imkon qayda. Bola 2 yoshdan o'tganda onasi rizqini Turkiyadan qidirishga qaror qildi. Samirni avval tanish enagaga, oyiga ma'lum haq evaziga qoldirdi. Enaga 1-2 oy qaragach orada o'rinli sabab chiqib uzrini aytdi. Shundan so'ng ona tug'ishgan opasiga sim qoqdi. Jiyaninga o'zing qarasang, enaga puli begona bo'lmasdi. Opaning o'zi jo'jabirday jon, oilasi bilan ijarada yashaydi. Eri Milliy gvardiya xodimi, maoshi chakkimas, ammo baraka yo'q. 3ta bolasi qatori Samirni ham qaramog'iga olsa, singlisi beradigan pul ilmateshik ro'zg'orining bittasiga yamoq bo'larmidi. Ayni shu omil tabiati o'ta og'ir erining roziligini olishda muhim omil bo'lgani bor gap. Xullas Samir xolasinikida yashay boshladi. Murg'ak joni shu xonadonda uzilishini qaydan bilibdi sho'rlik. Xolasining eri yomon, albatta bu shartli nom. Maqoladagi ism sharflar o'zgartirilmoqda. Xolasining erini yomon atashimiz boiski, unga sof o'zbekcha ismni ravo ko'rgimiz kelmadi, rosti. Darhaqiqat ismi jismiga monand ekan. Ulfatchilikni o'ta xush ko'radigan yomon ichgan kuni xonadonida qiyomat qo'pardi. Mas payti qildan qiyiq topib xotinini do'pposlar, bunday janjallardan bolalarning ruhiyati allaqachon lat yeb bo'lgandi. Shu yilning yanvar oyida yomon yana ichib keldi. Shu darajada mast ediki, ijarada yashaydigan ko'p qavatli uy yo'lakchasidagi eshik kodini eslolmadi hatto. Xotinini baqirib chaqirar ekan, yetti pushtisini avra astarini ag'dargan ko'yi yo'lak eshigini ochishini aytdi. Xotini birinchi qavatga tushib, eshikni ochgani hamono er odatdagidek bilak kuchiga zo'r berdi. Ayol ko'chaga qarab qochadi. Ammo qayoqqa ham borardi? Eri uyga kirib bir baloni boshlashdan cho'chigan ayol yaqin o'rtada o'zlari ijarada turadigan xonadon egalariga borib, yomonni insofga chaqirib qo'yishlarini so'radi. Birovning pand nasihati mas odamga ta'sir qilarmidi? Xo'jayinlar ketgach, yomon battar quturdi. Alamini karrasiga olishga tushdi. Ayol qochib ichkari xonaga kirib olgach, yomon Samirga tashlandi. Go'dakni yotkizib olib, duch kelgan joyiga uraverdi, tepaverdi.
Bu arada bolani erining changaldan qutqarmoqchi bo'lgan ayol unga qo'shilib kaltak edi. Kechasi bilan dong qotib uxlagan yomon ertalab xotinidan Samir o'lib qolganini bildi. Shunda ham sir boy bermay tayinlaydiki, bola zinadan yiqilib tushishi oqibatida tili tortilib o'ldi deysan. Xo'pmi? Agar aytganimni qilmasang, yomon ishga ayoli jonsiz Samirni ko'tarib qishlog'iga ketdi. Borib qaynonasiga voqeani aytdi. Qaynona ham o'g'lining gapini qaytardi. Bolani tili tortilib o'lgan demasang, uyimiz kuyadi, kelin. Murdani ko'mish uchun o'lim guvohnomasi kerak. Bu esa shifokordan bir parcha hujjat talab qiladi. Qachonki murdani qishloq feldsheri ko'rib, tili tortilib o'lganiga shubha qilganidan so'ng, yopilayotgan qozonning bir uchi xiyol ochildi. Bundan xushyor tortgan Samirning buvisi ichki ishlar organiga qo'ng'iroq qiladi. Vaziyatga organ xodimlari aralashgach, gudakning murdasi ekspertizaga yuborildi. Ekspertlar esa bola tili tortilib emas, yetkazilgan tan jarohatlari oqibatida vafot etganini tasdiqladi. Aytganlarimizda zarracha mubolag'a yo'q. Hammasi sud hukmida qayd qilingan va isbotini topgan holatlar. Bayonda biroz badiiy bo'yoqlardan foydalanildi xolos. Tag'in ham jinoyat tafsilotlariga atroflicha to'xtanilgani yo'q. Rosti, hukmni o'qigan uncha-muncha odam dod devorishi hech gap emas. Ishni ko'rib chiqqan jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi raisi o'rinbosari Akbarali Turabov bejiz ta'kidlagani yo'q. Sudlanuvchi jinoyat kodeksining 2-ta, 97-modda 2-qismining V, J bandlari hamda 110-modda 2-qismining A va V bandlari bilan ayblanganining o'zi hammasini aytib turibdi. Ayblovlar sudda tasdig'ini topgani bois ham sudlanuvchi 19 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. Jazo o'z yo'liga. Biroq o'ta tushunarsiz holatki, bunday vahshiy tabiat kimsa Milliy gvardiyaga qanday kirib qolgan? Bu dargoh duch kelganini ishga olavermaydi. Talabgorning bo'y basti, jismoniy holati muhim ahamiyat kasb etadi. Biroq asosiy e'tiborni jismoniy holatga qaratavermay, talabgorning dunyoqarashi, ayniqsa ruhiy holatini ham jiddiy taftish qilish kerakka o'xshaydi. Jamiyat va fuqarolar tinchlik osoyishtaligi uchun mas'ul organ xodimi jismonan tetik bo'lishi barobarida ruhan xotirjam ham bo'lishi kerak. Shundagina 30 ga to'lmay qotilga aylangan yomonlarning bu organga hatto adashib kirib qolishining oldini olish mumkin. Darvoqa, Samir go'daklar ma'sum gunohlardan pok bo'ladi. Demakki, ularni farishtaga qiyoslashda mubolag'a yo'q. Samir ham Xudoning hali xur bandasi edi. 2.5 yilgina umr ko'rgan go'dak xurlikdan o'lim topdi. Biroq baribir xurligicha ketdi.